She'rayotgan oshno qalblar kaminani Ro'mat Imomov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Keling dildor jamolingni ko'rib yayrasin dillar, ortda qolib ketsin chekkan barcha azobu mushkullar, yetolmayin visolingga qiynoqdadir jonim yillar, dilgir dilim xushnud ayla totay muhabbat jomidan, yo'qdir huzur halovatim berolmasman ortiq bardosh, istaysanmi nola qilib to'kishimni achchiq ko'z yosh, hasratlarim aytmoq uchun topolmadim biror sirdosh, dilgir dilim xushnud ayla totay muhabbat jomidan, hijron o'ti kuydirar dil o'rlayapti ko'kka ohim, munchalar ham berahimsan solmayapsan nazar mohim, umidvorman visolingdan qo'llarmikan yo Allohim, dilgir dilim xushnud ayla totay muhabbat jomidan. Rahim ayla qilma zabun Nur Muhammad holin gulum, kuydirma ko'p hijroningda tushungin ahvolin gulum, muhabbatim o'tli o'tli she'rlarimdan ma'lum gulum, dilgir dilim xushnud ayla totay muhabbat jomidan. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.